Odam savdosi jinoyati bilan sudlanayotgan ikki fuqaro 2022 yil mart oyida O'zbekistondan qizlarni Nepal davlatiga olib borib, u yerda fohishalik qilish bilan shug'ullantirish hamda shu yo'l bilan boylik orttirish haqida kelishib olishadi. Ammo ularning rejasi amalga oshmay qoldi. Joriy yilning aprel oyida gumonlanuvchilar huquqni muhofaza qilish idoralari xodimlari tomonidan qo'lga olinadi. Surishtiruv va tergov harakatlari tugagach, ish jinoyat ishlari bo'yicha Mirobod tuman sudida ko'rib chiqildi. Jinoiy rejaga ko'ra sudlanuvchi ayol O'zbekistondan Nepalga fohishalik qilish uchun boradigan qizlarni topib, ularni yollashi, tergov davrida topishning ilojisi bo'lmagan 3-chi shaxsdan elektron avia chiptalarini olib, qizlarni aylanma yo'llar orqali Nepalga yuborish kerak bo'ladi. Sudlanuvchi erkak esa Andijon viloyatidan kelayotgan qizlarni o'z mashinasida Ohangaron tumanida kutib olishi, keyin Toshkent xalqaro aeroportiga olib ketishi kerak edi. 3-chi shaxs qizlarni Nepalga kelishi uchun avia chipta hamda viza hujjatlarini rasmiylashtirishi va u yerda kutib olib, fohishalik qilish bilan shug'ullantirishi kerak bo'ladi. Mazkur rejani amalga oshirish uchun sudlanuvchi yigit Andijon viloyatidan kelgan 2 nafar qizni Ohangaron tumanida kutib oladi va ularni o'z uyiga olib boradi. Ayni paytda u bilan birga sudlanayotgan ayol, ya'ni o'zining yaqin qarindoshiga uchrashtiradi. Qizlarni tanimasdim oldin umuman. Shu menga shu bir 2 gün tanıştık. O'shani orqa taksi bu Ohangarondan Toshkent viloyat, Toshkent shahariga aeroportiga olib kelganman. Chet elga ketyapmiz deyishdi. Men so'raganim yo'q, qaysi davlatga ketyapsizlar yoki nima ishga ketyapsizlar deb so'ramaganman, chunki menga qiziqi yo'q edi ular. Orada bir ikkita ko'rsatmalar berilganlarni qilganman, o'shaning uchun shu yerdaman. Lekin qilgan ishimdan pushaymonman. Kim edi sizga olib kelgan o'tki-bo'tki deb qizlar? Chet eldagi bir inson aytgan. Uni tanirdim oldindan. O'zimning qarindoshim bo'ladi, xolavachcham bo'ladi. Ohangaronda sudlanuvchi ayol qizlarni O'zbekistondan chiqib ketishi uchun tushuntirishlar beradi. Shuningdek, Toshkent xalqaro aeroportida foydalanish uchun PCR test ma'lumotlarini qalbakilashtirib beradi. Jabrlanuvchilarning ta'kidlashicha, sudlanuvchilar ulardan biror shaxsga nisbatan da'vosi yo'qligi haqida tilxat ham yozdirib oladi. Ammo panjara ortida turgan ayol sud jarayonida bu fikrlarni to'liq tasdiqlamadi. Qizlarning chet elda qanday ish bilan shug'ullanishini bilmaganligini aytdi. Mana opacham bo'ladi u chet eldagi Indoneziyadagi. Opacham menga iltimos qilgan, ikkita mehmonim kelyapti degan, jondan degan, ularni kutib olasan degan. Keyin men aytdim opachamga, men dedim qaynonamni onasini mazasi yo'q, onkologik bo'lsa-da yotadi, vaqtim yo'q dedim. Agar vaqtim bo'lsa dedim, mehmonlaringiz kuzatib dedim, mayra dedim, jo'natib yuboraman dedim. Indoneziyaga kelish kerak dedi. Oldim ya dedi. Dokumentlari dedi sen telefoningga jo'nataman dedi menga aytdi. O qizlar telefon ishlamas ekan dedi menga aytdi. Kim bo'pti, agar jo'natsangiz jo'nating, vaqtim bo'lsa qilaman, bo'lmasa yo'q dedim. Opacham Turkiyada ham ishlagan, Turkiyadan bir oymi, 2 oymi bo'luvdi kelganiga, undan keyin Rossiyaniqiga ketdi. Indoneziyaga ketdi. Lekin o qizlar keldi, Sanjar kutib oldi, men xolamning uyida edim. Qaynonam kelgan, bora olmadim. Sudlanuvchilar qizlarni Ohangarondan Toshkent xalqaro aeroportiga olib keladilar va ularni Toshkent Sharja, Sharja Katmandu yo'nalishi bo'yicha O'zbekistondan chiqarib yubormoqchi bo'lgan paytlarda huquqni muhofaza qilish idoralari vakillari tomonidan qo'lga olinadi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-chi moddasi 2-chi qismi B, E, Z, I bandlari va 228-chi moddasi 2-chi qismi B bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganda aybli topilib, unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-chi moddasi 2-chi qismi B, E, Z, I bandlari bilan 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanishingiz. Xuddi shunday ikkinchi sudlanuvchiga ham O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 135-chi moddasi 2-chi qismi B, E, Z, I bandlari bilan o'tashlik uchun 6 yil 1 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlash so'rayman. Tomonlarning fikrini eshitib bo'lgach, sud maslahatxonaga kirib chiqdi va hukmni o'qib eshittirdi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-chi moddasi tartibida tayinlangan jazoni qisman qo'shish yo'li bilan o'tashlik uchun 5 yil 1 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazo umumiy tartibdagi koloniyada o'tirtirilsin. Jazo muddati 2022 yil 6 apreldan boshlab hisoblansin. Sudlanuvchilarga nisbatan qo'llanilgan qamoq qolish tarzi ehtiyot chorasi aslicha qoldirilsin. Tomonlar apellyatsiya shikoyati kiritmagan taqdirda hukm 20 kundan keyin qonuniy kuchga kiradi. Nodirbek Shamsiddin, Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.